Assalomu alaykum, Bobur Haydarov kanalining obunachilari, aziz do'stlar. Qarshilarda turgan Porter benzovoz mashinasi sotiladi. Srochno sotiladi. Bu mashina Porter benzovoz yil 2001 yilgi, obyom 2.7 bochka litri. 2 tonnayu 205 litr tonnani tashkil qiladi. Kalibrovka komplektatsiyasi Hedi Super. 4 balon yangi qo'yilgan. Mashina eng ideal holatda, mana rasmidan ko'rsangiz ham bo'ladi. Hamma yog'i rodnoy. Sichotchiklari ham hamma yog'i zo'r ishlaydi. Bahosi narxi 10 ming dollar. Agar Bobur Haydarov kanalidan siz ish olyapman, mashinani tezroq olishim kerak deb doplata qilsa ham bo'ladi yengil mashinaga. Do'stlar, agarda shu mashinani oladigan odamlar yoki shu odamni shu mashinani qidirib yurgan odamlar bo'lsa, bu mashina o'sha oblast Noqot rayonidan turadi. Agar quyidagi nomerlarga telefon qilsalar bo'ladi: 0779 07 36 89, 554 84 02 03 ga telefon qilib, opisaniyaga ham kommentariyalarga ham qoldirib qo'yaman, bemalol telefon qilib, yo'qsa olishinglar.